Assalomu alaykum. 4 Yil kanalına omad tilayman. Bugun biza shu Qoraqalpog'iston Respublikasi 4 Yil tumani, shu O'zbekiston operamiz. Hozir shu yerda to'y bo'lib turgan ekan, shu yerda to'ylar va qo'chqorlar bor ekan. Shu qo'chqorlardan sizlarga qisqacha ko'rsatib o'taman. Bo'lmasam boshqa hammaga yaxshi kayfiyat. Bo'lmasam boshqa shunday qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'taveramiz. Tomosha qilaverasiz. Xorazmdan ham bor bu yerda. Ishqilib 4 yil, Beruniy, Surxondaryodan ham bor bu yerda. Qo'chqorlar kelgan, qo'chqorlar bor. Shunday tomosha qilib, layk ham bosaverasiz. Hammaga yaxshi kayfiyat. Hozir shu egalari bilan qisqacha shu qo'chqorlar haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Yoshi nechada? Bo'lmasam yetdik. Hammaga yaxshi kayfiyat. Yine bu qo'chqorni egalari bor ekan. Buni 3 yashar ekan bu usta. 3 yashar. 3 yashar, ha? 3 yashar qo'chqor. Bu o'ynab chiqdimi, indamay? Chiqdi. Qirg'izobod. Qirg'izobodni qo'chqor ekan, ba? Utdimi? Hava. 3 bayrog'i bor. 3 bayrog'i bor ekan. Omadini bersin. Bu ne? 4 yashar. 4 yashar. 4 yashar ekan bu. 4 yashar. 7 bayrog'i bor. 7 bayrog'i bor ekan. Qirg'izobodni qo'chqor ekan. Yo'q. Bo'ladi, ajoyib boqilgan ekan. Arqangizdan bo'lmadi. Ham yaxshi bo'ladi. Omadini bersin. Yes. Shunday qo'ldan kelsa ko'rsataveramiz. Qo'chqorlarimiz ko'p, yana qo'ldan kelsa ko'rsataveramiz. Yana bedon bor ekan. Ajoyib ekan bu. Necha yashar bu usta? Nerni qo'chqori bu? Beruniyni qo'chqori ekan. Necha yashar edi? 4 yashar ekan. 4 yashar. Ajoyib. Beruniyni qo'chqori ekan. Ya, tomosha qilaverasiz yurtdoshlar. Mana shunday. Bu o'ynab chiqdimi bu? Hava. Utdim, uttirdimi? 8 победасы bor. Yana u tutdi bu hozir. Hozir bugungi o'yindan utdimi axir? Ya endi chiqadimi? Endi chiqadi. Ha, endi chiqadi. Buxoroni chempioni ekan bu. Yaxshi bo'ladi, omadini bersin. Yaxshi. 4 yashar. Mana shunday ko'rsatib boraveramiz. Ya, qo'chqorlar ko'p yana. Sizdanmi bu? Tushirsak bo'larmi ekan YouTube'a? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, xormi? Necha yashar bu usta? Nerni? Ang? 5 yashar. Nerni qo'chqori bu? Yangi bozor. Yangi bozor. Yangi bozorniki, ang? Urganch yangi bozor. Aha, Urganch yangi bozorni qo'chqor ekan. 5 yashar qo'chqori. Ha. Ajoyib, boqilgan. O'ynab chiqdim ba'zi. Yo'q, hali endi chiqadi. Aha, avval utganmi bu? Hava. Necha bayroq oldi bu? Hali 4-5 bayroq. Menga bir bayroq oldi. Ben yaqinda oldim. Bir o'ynatdim mana. Avo. Anqada o'ynatdim. 4-5 bayroq olgan ekan bu yana. Bo'ladi. Aa, omadini bersin. Yaxshi. Nerni qo'chqori bu? Assalomu alaykum. Победа? 3 победа o'zamiz, ha? Ha, YouTube'a tushirib yubordik, endi malol bo'lmasa tushirib o'tib Yo'q, ketamiz. tushiravringlar bemalol. Necha yashar bu? 2 yashar. 2 yashar ekan. Победani qo'chqori. Bulan Pobedaniki, ana O'zbekiston, yana bu yana Tampo Pobedani qo'chqori. Bu ham Pobedaniki ekan. Qaysi u Tampo? Yana shu. Tampodan qo'chqor ekan, bu ot ko'p deganlar bo'ladi. Bu necha yashar bu? 4. Bu 4 yashar ekan. O'ynatishtirdingizmi bularni hali endi? Hozir? Va, o'ynaydi, xudo Utdimi? Yo'q, hozir o'ynatishdimi? Endi boshlaydi hali. Ha, endi tushar ekan hali. Hali qo'chqor urush boshlanmadi. Bayrog'i bormi buning? Bor, xudo xohlasa. Bo'ladi, yaxshi omadini bersin. Xursand. Yaxshi. Tushirsak bo'ladimi buni? YouTube'a. Aha. Necha yashar ekan bu qo'chqor? 3. 3 yashar ekan. Neni qo'chqori sir bo'lmasa? 50 qalan qo'chqor ekan. Ajoyib. 50 qalan qo'chqor ekan. Polat sog'liq bersin, omadini bersin. Yani belladan bağ, xullas beraverasiz. Harman. Laqabı Malla degan buni. Nima degan deysiz? Laqabı Malla. Laqabı Malla degan qo'chqor ekan. Bu necha yashar bog'a? 6 yashar. 6 yasharlik qo'chqor ekan. Nerni qo'chqori bu sir bo'lmasa? Ay? Beruni. Beruniyni qo'chqor ekan. 6 yashar qo'chqor ekan. Ya shunday tomosha etaverasiz, omadini bersin, ishingiz omad sizga ham. Aa, sizdanmi bu? Sizdanmi? Bu qo'chqor sizdanmi? Necha yashar bu? 3 yashar ekan. 3 yashar ekan. Nerni qo'chqori bu sir bo'lmasa? Beruniynikı. Beruniyniki ekan. Necha yashar dedingiz buni? 3 dedingiz? 3 yaşar ama. 3 yashar. Ha? Dur. Oy. Oy. Bo'ladi, omadini bersin og'a. Yaxshi. Shunday ko'rsatib o'taveramiz. Yine ajoyib, bir-birini ajoyib qo'chqorlar bor bu yerda. Allohdan bor. Ko'zini ham ol. Assalomu alaykum. Nerni qo'chqor ekan bu sir bo'lmasa? Amudaryoni qo'chqor ekan. Necha yashar bu? 5 yashar ekan. Bizni ko'zni ham ol, bizni ko'zni. Hozir olamiz. Bizni ko'zni ham ol. Qani? Sizni asabonmi? Ko'zi yo'q-ku. Yaxshi bo'ladi. Bo'ladi, omadini bersin. Yaxshi. Sirdaryoni qo'chqor ekan bu. Xullas ko'p, qo'chqorlar ko'p. Bunday ko'rsataveramiz bir chetdan qo'llangancha. Yallardan bor. Qo'chqorlar ko'p. Tayson ham bor ekan, beri Tayson ham bor. Hey. Bir-birini acayip. Like'dan basaverasizsa. Usta tushirsak bo'lam ekanmi? Assalomu alaykum. Harman. Nerni qo'chqori bu sir bo'lmasa? 50 qalan. 50 qalan qo'chqor ekan. Necha yashar bu? 6 yashar. 6 yashar, ha? 6 yashar. Yashar ekan. Bo'ladi, omadini bersin. Sog' bo'ling. Xullas qo'chqorlarimiz ko'p. Qara mashin, ertaga mashinlar chiqib. Ya odam bor, xullas ko'raverasizsa. Qo'chqor kimdan ekan bular? Siz kim bular? Tushirsak bo'ladimi YouTube'a? Yoshi necha yoshda ekan buni? 3 yashar ekan, Beruniyni qo'chqori bu. Bayrog'i bormi buni? Bayroqni 72 bayroq beradi. Ha, endi o'ynab chiqadi ekan. Ajoyib boqilgan lekin. Omadini bersin og'a. Yaxshi. Ya, bu yoqlardan qo'chqorlar bor. Ha. Ustoz sizdanmi bu? Tushirsak bo'larmikan YouTube'a? YouTube'a tushirsak bo'ladi, ha? Yaxshi. Neni qo'chqari bu sur bo'lmasa? Beruniyni qo'chqar ekan. Necha yashar bog'i? 2 yashar. 2 yashar ekan. Ha, 2 yashar qo'chqar ekan. 2 yashar qo'chqar. Bolaga omadini bersin. Bu kimdan bu? Bu sizdanmi? Bular boshlanib hozir keldi. Aha, mana egalari yo'q ekan. Shunday. Ya, qo'chqorlardim ko'p. Tyson. Sizdanmi bu? Tushirsak bo'ladimi? Ber. Necha yashar bu usta? 4 yashar ekan. Nerni qo'chqari bu? 50 qala. 50 qalan qo'chqar ekan. Sizdanmi bu? Tushirsak bo'ladimi? Ber. Necha yashar bu usta? 4 yashar ekan. Nerni qo'chqari bu? 50 qala. 50 qalan qo'chqar ekan. 4 yashar. 4 yashar qo'chqar. Bayraqi bormi buni uqqani? 1 marta necha gram bor? Ikkinchi o'yin. Bo'ladi. Ikkinchi o'yin. 5 ham berdi. Omadini bersin ha. Bom sizdanmi? 5 o'tsa. Aha, 5 tana qo'chqar ham shu Beruniynikki dedingizmi? 50 qala. 50 qani qo'chqar ekan. Bom bu yoqdan boyna. Mana shunday. 2 победа. Buncha yashar shu 3 oq. yashar. Bu oq 3 yashar ekan. Bergan yana 2 qor. yashar. 2 yashar. 1 marta. Bu bir marta o'ynagan ekan oq qora. Yaxshi bo'ladi, omadini bersin ha. Yaxshi. Mana shunday yo'g'orasi. Bedan bor. Solmaring tushirsak bo'larmi ekan buni? Nerni qo'chqari o'sir bo'lmasa? Yonboshqala. Yonboshqalani qo'chqari bor ekan. Qop bor ekan bu, ha? Necha yashar dedingiz buni? 3 3. 3 yashar ekan. 3 yashar qo'chqar. Ajoyib. Omadini bersin ha. Yaxshi, sog' bo'l. Yaxshi bor. Beram qo'chqorlarimiz ko'p. Xullas qo'chqorlarimiz dim ko'p. Bir de bir 150 qo'chqor bor, 100 qo'chqor bor, dim ko'p. Bo'lmasam videolarimizni yetkazamiz. Bo'lmasam sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ketayotgan vaqtingizda rozi bo'linglar. Laykdan bosib qo'yaverasiz.